Assalomu alaykum barchaga. Biz sizlar bilan grammatika kursimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan 9-unit, ya'ni 9-darsga yetib keldik. Bugun biz present perfect continuous, ya'ni hozirgi tugallanmagan zamon davom fe'lini birgalikda o'rganib chiqamiz. Demak, I have been doing, men bajarayotgan edim. Demak, bu gapdan ko'rib turibmizki, bugungi zamonimizning formulasi subject plus have has plus been plus verb ing. Demak, boshladik. It has been raining. Demak, bilamiz, apostrof s ning 3 ta vazifasi bor edi. Birinchisi ning degan tarjimada kelishi mumkin, ikkinchisi is ni qisqartmasi, uchinchisi has ni qisqartmasi bo'lishi mumkin. Bu yerda has ni qisqartmasi bo'lib kelmoqda. Demak, it has been raining. Demak, yomg'ir yog'ayotgan edi. Study this example situation. Demak, berilgan namunaviy situatsiya, demak, vaziyatni o'qing debdi. O'qiymiz. Is it raining? Demak, bu qaysi zamonda? Present continuousda ko'rib turibmiz. Chunki emizar present simple present continuousda ishlatiladi. Va fe'lga ing qo'shilganligi uchun bu present continuous, ya'ni yomg'ir yog'ayotgan edim, yomg'ir yog'ayaptimi? No, but the ground is wet. Demak, ground degani yer. Yo'q. No, yo'q, but ammo yer nam. Ya'ni wet degani nam, ho'l degani. Demak, it has been yoki it has been raining. Demak, yomg'ir hozir yog'mayapti, lekin bundan avval yog'ayotgan edi, chunki ko'rib turmas, natijasi ko'rinib turibdi. Mana yerlar ho'l va nam. Demak, have yoki has da olmoshtirishga ko'ra ishlatilishi bor. I, we, you, they'ga have yoki have ni qisqartirib apostrof v bilan keyin been va doing, working, learning fe'lga ing qo'shilishi kerak. Va misol uchun he, she, it'ga has bo'ladi. Has ham qisqartirsak bo'ladi. Misol uchun apostrof s bilan. Va he yoki she yoki it has been working, doing, learning. Demak, fe'lga ing qo'shilishi kerak. Demak, bunga misollar ko'rib chiqamiz. We use a present perfect continuous, ya'ni present perfect continuous hozirgi tugallanmagan zamon davom fe'lini biz for an activity that has recently stopped or just stopped. Yaqinda, recently yoki just hozir tugagan, stop bo'lgan ish harakatga ishlatilishimiz mumkin. Misol uchun, why are you out of breath? Demak, out of something bo'lsa, biror bir narsada yo'q yoki kam, kam emas, yo'q, tugagan degan ma'noni beradi. Why are you out of breath? Nima uchun nafas yo'q yoki o'zbek tiliga chiroyli tarjima qiladigan bo'lsak, nima uchun senga nafas yetishmayapti deb tarjima qilinadi. Have you been running? Yugurayotgan edingmi deb. Mana present perfectda gap tuziladi. Demak, zamon hozirgi zamonga tegishli, ya'ni presentga tegishli va ish harakat ma'lum bir muddat oldin boshlanib va hozir yakunlangan bo'lsa ham, mana has recently stopped, yaqinda tugallangan bo'lsa ham natijasi ko'rinib turibdi, chunki senda nafas yetishmayapti. Ikkinchisi, Paul is very tired. Paul juda ham charchagan. He's been working hard. U qattiq ishlayotgan edi. Bu ham xuddi shunaqa. Mana natijasi hozir ko'rinib turibdi. Natijasi Paulning charchaganligi. Mana Paul is very tired. Paul charchagan, charchash uchun nima qilgan? Ishlagan, juda qattiq hard work qilgan. Uchinchisi, why are you so tired? Nima uchun sen juda ham charchading? What have you been doing? Nima qilayotgan eding? Demak, are'ni ko'rsatib, hozirgi zamonga tegishli ekanligini aytib turibdi. Demak, hozirda so tired, hozirda juda charchash uchun nima ish qilayotgan eding? Demak, ko'rdingiz, have you been doing? Demak, so'roq shaklida aytib o'tib ketishimiz kerak. So'roq shaklida have-lar yoki has-lar subjektlardan, ya'ni egalardan oldinga chiqadi. I've been talking to Amanda and she agrees with me. Demak, ko'rib turmiz, bu gapda have-ni qisqartmasi ishlatilgan. Darakka bo'lganligi uchun o'rni almashmagan. Men Amandaga gapirayotgan edim va she agrees with me va u menga rozi bo'ldi. Demak, agar
Egreden keyin to'ldiruvchini objektiv pronoun keladigan bo'lsa, to'ldiruvchili almashib keladigan bo'lsa, with predlog ishlatiladi, ya'ni u men bilan, menga rozi bo'ldi degan tarjimada. Oxirgi gapimiz where have you been? Qayerda eding? Demak, I have been looking for you. Men sizlarga aytib o'tgan edim, look for bilan keladigan bo'lsa, izlamoq. Sen qayerda eding? Men seni izlayotgan edim. İkalasi ham ish harakat ma'lum bir muddat oldin boshlangan va hozirgina recently yoki just stopped bo'lgan. Mana bizga chizma ham berib ko'rsatib qo'yibdi. Present perfect continuousdagi gaplar now hozirga qadar sodir bo'layotgan yoki hozirgina tugagan ish harakatlar bo'lishi kerak. Demak, sizlar bilib olishingiz kerak bo'lgan narsa he she ga has ishlatilishi, ikkalasidan keyin ham have ham hasdan keyin ham been keyin verb prime kelishi kerak. Bu present perfectning asosiy darakka uchun formulasi hisoblanadi. So'roq gapda have bilan hasni egalardan oldinga chiqaramiz, inkor gapda esa have hasdagi not qo'shib, keyin been keyin verb prime bo'ladi. Va biz be bo'limiga o'tamiz. It has been raining for 2 hours. Demek, gene tercüme kılamız. Demek, 2 hours diyen 2 saat. For bir yerde devamında de tercüme kılamız. Demek, 2 saat devamında yağmur yağıyordukken idi. Status example situation. Demek, belirge namuna ve situasyonu vaziyatını okuyun ve organin deyipti. Demek, it began raining 2 hours ago and it is still raining. Demek, bir de past simple'a berilgan mana ego, ya'ni oldin degan so'z keladigan bo'lsa, gap past simple'da bo'ladi mana begin. Demek, yomg'ir yog'ishni 2 soat oldin boshlagan va u hali ham davom etyapti. Bu yog'i present continuous davom, ya'ni hozirgi zamon davom fe'lida berilgan. 2 soat oldin boshlagan yomg'ir yog'ishdi va hozir ham davom etyapti. Biz buni ga savol berishimiz mumkin. How long has it been raining? How long degani qancha vaqtdan beri yomg'ir yog'ayotgan edi. Demak, bunda biz present perfect continuousdan foydalanamiz, chunki biz yomg'ir yog'ishni qachon boshlaganini, ya'ni precise time'ini, aniq vaqtini bilmaganligimiz uchun present perfect continuousdan foydalansak to'g'ri bo'ladi. Demak, javob beryapti. It has been yoki it has been raining for 2 hours. Demak, 2 soat davomida yog'yapti. Demak, bu namuna tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, ish harakat ma'lum bir soat oldin boshlanadi, ma'lum bir vaqt oldin boshlanadi. Namunada berilgandek, namunada yomg'ir 2 soat oldin yog'ishni boshladi va hozir ham davom etyapti. Xuddi shunaqa vaziyatlar, situationlar uchun present perfect continuousdan bemalol foydalansak bo'ladi va e'tiborli bo'lishimiz kerak. Agar savolda how long bo'lsa, demak, biz present perfect continuousda gap tuzishimiz kerak. We use the present perfect continuous in this way, especially with how long, for and since. Demak, present perfect continuousni deyapti. How long, ya'ni qancha vaqtdan beri, for davomida, since dan beri degan. Demak, how long qancha vaqtdan beri, for davomida, since dan beri degan tarjima beradi. The activity is still happening. Demak, activity ya'ni harakat, ish harakat hali ham davom etayotgan bo'lishi kerak. Xuddi namunadagi kabi. Yoki has just stopped. Endigina tugallangan bo'lishi kerak. Demak, namunalar ko'rib chiqamiz. How long have you been learning English? Demak, qancha vaqtdan beri sen ingliz tilini o'rganyapsan? Demak, so'roq gap bo'lganligi uchun have you dan oldinga chiqqan. Demak, ish harakat hali ham davom etyapti. You are still learning English. You are still learning English. Demak, sen hali ham ingliz tilini o'rganyapsan. Demak, bu bo'limdan xulosa kelib chiqadiki, ish harakat ma'lum bir vaqt oldin boshlangan va hali ham davom etayotgan zamon uchun present perfect continuous zamonini ishlatamiz. Misolchi, mana ingliz tilini qancha vaqtdan beri o'rganyapsan? Biz past simple'da javob bermaymiz. Ya'ni past simple'da javob berish uchun 2 yil oldin boshlaganman deyishimiz kerak. Agar biz 2 yil davomida yoki
2022 bo'lsa, 2020-yildan beri ingliz tilini o'rganyapman, ya'ni dan beri davomida kabi how long, for, since kabi so'zlar ishtirok etadigan bo'lsa, present perfect continuous gap tuzishimiz kerak. Ben is watching TV, demak, Ben televizor ko'ryapti. He has been watching TV all day. All bilan vaqt, boshqa vaqt so'zlari keladigan bo'lsa, bilib oling. All day degani kuni bilan yoki all week, butun hafta davomida. All day. Ana. U kuni bilan televizor ko'ryapti. Demak, ertalab yoki abitda televizor ko'rishdan boshlagan va u hali ham davom ettiryapti. Where have you been? Qayerda eding? I have been looking for you for the last half hour. Demak, bilamiz, half hour degani yarim soat. Demak, oxirgi yarim soat davomida seni qidirayotgan edim, mana for. How long for since keladigan bo'lsa, present perfectda gap tuzishimiz kerak. Qayerda eding? Men seni oxirgi 2 soatdan beri qidirayotgan edim. Va 4-chi gapimiz Chris hasn't been feeling well recently. Recently yaqinda, yaqin orada. Demak, Chris yaqin orada o'zini yaxshi his qilmayapti. Demak, ingor shaklda hasnaga not yozilib, been feeling yoziladi, ya'ni been plus verb ing yoziladi. Demak, ko'rib turibmiz, Chris ma'lum bir vaqt oldin yomon, ya'ni ahvoli yomon bo'lishni boshlagan va u hozir ham davom etyapti. Mana shunday vaziyatlar uchun present perfect continuousni ishlatamiz. You can use a present perfect continuous for repeated actions. Demak, present perfect continuous ya'ni hozirgi tugallanmagan zamon davom fe'lini ham repeated, ya'ni takrorlanadigan ish harakatlar uchun ham ishlatsak bo'ladi ekan. Repeated actions. Misol uchun mana Silvia is a very good tennis player. Demak, Silvia qiz bola bo'lganligi uchun she is ishlatiladi. Silvia deyapti, juda ham yaxshi tennis o'ynaydigan odam. Silvia juda yaxshi tennischi, She has been playing since she was 8. Demak, ko'rib turibmiz, since bu qismida past simple kelyapti. Bu qismida esa present perfect continuous kelyapti. Bu eslaringizda qolsin. Har doim shunday bo'ladi. Masalan, since she was 8, ya'ni 8 yoshidan beri o'ynab kelyapti. Masalan, since I was born, I have been living in Uzbekistan. Ya'ni tug'ilganimdan beri O'zbekistonda yashab kelyapman. Demak, since bu qismi since kelgan qismi past simple bo'ladi. Kelmagan qismi esa present perfect continuous bo'ladi. Gap o'rtasida kelganligi uchun since sonini verb ishlatilmaydi. Lekin since gapda boshlab kelib, since she was 8 bo'lsa, virgul, keyin she has been playing tennis, ya'ni 8 yoshdan beri tennis o'ynab kelyapti. Gap o'rtasida kelsa, hech qanaqa tinish belgisi ishlatilmaydi. Every morning they meet in the same cafe. Demak, har tun ular bitta, ya'ni bir har doimgi joyda uchrashadi, meet uchrashmoq. Demak, har doim takrorlanganligi uchun present simple'dan foydalanyapti. Ya'ni repeated actions esingizda bo'lsa, present simple uchun, ya'ni hozirgi zamon uchun ham ishlatilishi mumkin edi, mana. Ko'rib turmiz, ya'ni har doim ular kafeda uchrashishadi. They have been going there for years. Bir necha yillardan beri o'sha yerda, o'sha yerga borishadi ikkalasi ham. Have been going. Demak, for kelgan yillar davomida ular o'sha yerga borishadi, deya u yerga. Demak, bu bizga tushuntirmoqchi bo'lgan asosiy xulosa shundaki, present perfect continuous ishlatish uchun ish harakat ma'lum bir vaqt oldin boshlangan va hozir ham davom etayotgan yoki endigina tugallangan bo'lishi kerak. Va e'tiborli jihati, since'dan keyin past simple keladi. Bu qismida esa present perfect keladi. For'dan keyin, ya'ni for so'zidan keyin faqat gap kelmaydi, faqat so'zlar kelishi kerak. Masalan, for years, for months, for 2 weeks yoki for hours soatlardan beri, lekin since'dan keyin since 2020, ya'ni since 2020 yildan beri
yoki since December dekabrdan beri bo'ladigan bo'lsa since, ya'ni since da since va for ni farqini aytib ketaman. For davomida, ya'ni vaqt period davom etayotgan bo'lishi kerak. Masalan, for years bo'lsa yillar davomida. Since 2020 bo'lsa 2020dan beri. Demak, since boshlanish nuqta uchun, for esa davom etayotgan period uchun ishlatiladi. Buni kitobimiz orqasida appendixlarda ham bor, qanday ishlatilishi. Demak, si bo'lmaga o'tamiz. Compare I am doing, men bajaryapman, and I have been doing, va men bajarayotgan edim. Misol uchun I am doing bilamiz present continuous, chunki am is there plus verb range bo'lsa present continuous, ya'ni now. I have been doing esa, ya'ni subject plus have has been plus doing esa, bu present perfect continuous. Ko'rib turibsiz, chizma berilgan. Present continuous now o'rtasida sodir bo'lyapti. Ko'rib turibsiz, present perfect continuous esa now gacha, ya'ni hozirgacha sodir bo'lyapti. Present continuous esa gap hozirda o'rtasida sodir bo'lyapti. Farqlab ko'ramiz. Don't disturb me now. Disturb degani xalaqit bermoq, bezovta qilmoq degani. Demak, don't disturb me now. Meni hozir bezovta qilma now. I'm working. Men ishlayapman. Demak, bunisini ko'rib chiqamiz. I have been working hard. Men ishlayotgan, qattiq ishlayotgan edim. Now I am going to have a break. Have a break degani tanaffus qilmoq. Demak, men qattiq ishlayotgan edim, shuning uchun hozir nima qilmoqchiman? Tanaffus qilmoqchiman. Demak, men hozirgacha, ya'ni mana chizmada ko'rsatganimizdek, nowgacha qattiq ishlayotgan edim. Endi men break, ya'ni tanaffus qilmoqchiman. Bu gapimiz desa, men hozir, ya'ni gapirayotgan vaqtimni middle, o'rta qismida ishlayapman. Ikkinchisi, we need an umbrella. Bizga umbrella, soyabon, zontik kerak. It is raining. Yomg'ir yog'yapti. Demak, ish harakat hozirda o'rtasida, in the middle of now yoki in the middle of speaking, ya'ni gapirayotgan vaqtimizda sodir bo'lyapti. The ground is wet, ya'ni yer ho'l bo'libdi. Yer ho'l. It has been raining, demak yomg'ir yog'ayotgan edi. Demak, hozirgacha yog'ayotgan edi. Ma'lum bir vaqtdan boshlangan va u ishni to'xtatgan ham bo'lishi mumkin yoki yog'ayotgan ham bo'lishi mumkin. Lekin bizda natija bor. Natija shundaki, yer ho'l bo'lgan yomg'ir yog'ganligi uchun. Uchinchi gapimizda hurry up, shoshilamiz. We are waiting. Biz kutyapmiz. Demak, in the middle of speaking. Demak, gapirayotgan vaqtimiz o'rtasida, in the middle of now da sodir bo'lyapti. Hozir sizga to'g'rilayman. Demak, hurry up, we are waiting. Shoshiling, biz kutyapmiz. We have been waiting for an hour. Ko'rdingiz, bir soat davomida kutayotgan edim. Demak, kutishni bir soat oldin boshlagan va hozir ham davom ettirayotgan edi. Demak, present continuous bilan present perfect continuous farqini tushunib oldingiz degan umiddaman. Present continuous ish harakat now, ya'ni hozir gapirayotgan vaqtimizda sodir bo'lgan bo'lishi kerak bo'lsa, present perfect continuous esa ish harakat hozirgacha sodir bo'lib tugallangan yoki davom etayotgan bo'lishi kerak edi. Demak, bugungi mavzuimiz shulardan iborat edi. Sizlarga vazifa qoidalarini iloji boricha yodlashga harakat qilish va mashqlarni bajarib kelish. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.